Noila G'aniyeva tashrif buyurganlar, qarsaklar bilan qarshi olaylik. Ajoyib iste'dod egasi, ajoyib ovoz sohibasi, o'zlarining qo'shiqlari ila kelin kuyovlarimizni qutlash istagidalar. Marhamat. Kechalarda ay ham tunun tunun sevgi azobları bunca şirin şirin hop ben bu koşuğunu yetmekçimaz dedim ama lan bana salamu aleyküm hoş geldiniz aziz mehmanlar baba Murat bilen bize kurstaşımız birga o'qiganmiz konservatoriyada. Lekin mana hozir men ko'rib turibmanki, shuncha san'atkorlar, shuncha ijodkorlar, shunchaki sani to'yingga emas, sani hurmat qilib kelishgan. Shuni qatorida biz ham bir og'iz to'yga deb aytganida hurmating juda ham baland hammamiz oldimizda. Ilohim umring uzoq bo'lsin. Ota-onang xohlagandaka baxt senga hamroh bo'lsin. Alloh nasib qilsa mana shu yerdagi o'tirgan hamma azizlarni qatoridan xato bo'lmagan holda sani farzandlaringni to'ylarida ham mana shunaqa birgalikda xizmatda bo'lishlik Allohim hammamizga nasib ro'zi aylasin. Qo'shiqlarim sizlar uchun armon. Nolish bo'lgan armonmi? Allalagan hijronmi? Menga yor bo'l deb aytgan ayt so'zlaring yolg'onmi? Menga yor bo'l deb aytgan ayt so'zlaring yolg'onmi? O'yimdasan kun botguncha Oyundasan kun botguncha
san'atkorlar, nafaqat san'atkor, xalqimiz ham yaxshi ko'radi bu qo'shiqni. Men o'zim ham yaxshi ko'raman. Hozirgi ozgina boshlab tugatgan qo'shig'im, agar malol kelmasa zerikmayman desanglar, aytib beraman shu qo'shiqni. San'atkorlarimiz qarab turibdi, aytaman. La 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 la. Shu boya so'radim. Aftun qulusan 100 yoshda balla bir makona kelding degan qo'shig'ingizni juda ham yaxshi ko'raman. Lekin eshitaman hozir. Agar aytib bersiz, vostuplenyalarimizdan keyin bitta qarsak chalib qo'yamiz. Men O'zbekistonda faqat Ozoda Nursaidova bilan Og'abekaga tan beraman. Faqat xafagarchilik yo'q. Hamma san'atkorlar ham yaxshi, lekin tan beradigan san'atkor o'zi bitta bo'ladi. Ketdik endi.